Assalomu alaykum hurmatli xalqim. Bugun men pensiya masalasida juda muhim, har bir oilaga tegishli bo'lgan mavzuni ochiq va sodda tilda tushuntirib beraman. Internetda 2026 yildan pensiya bo'lmaydi. Endi odamlar pulsiz qoladi. Davlat pensiyani bekor qiladi degan gaplar ko'paydi. Men sizga vahmi emas, aniq tushuncha beraman. Kim xavotir olishi kerak, kim xotirjam bo'lishi mumkin? Qaysi hujjatlar hozirdan tayyorlanmasa keyin katta muammo bo'ladi. Iltimos, hoziroq kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bu ma'lumot sizning ota-onangiz, turmush o'rtog'ingiz, farzandingiz va o'zingizning kelajagingizga bevosita ta'sir qiladi. Avval pensiya masalasi odamlar uchun nisbatan tushunarli edi. Odam ishlaydi, mehnat daftarchasida staji yoziladi. Pensiya yoshiga yetganda hujjat topshiradi va pensiya tayinlanadi. Ko'pchilik shunday o'ylaydi. Men 25-30 yil ishladim, demak pensiyam tayyor. Lekin hozir zamon o'zgardi. Ish uslubi ham, hujjat yuritish ham, soliq va sug'urta badallari tizimi ham o'zgardi. Endi faqat men ishlaganman degan gap yetarli bo'lmay qolishi mumkin. Asosiy savol bitta. Sizning ishlagan yillaringiz rasmiy tizimda ko'rinadimi yoki yo'qmi? Men ko'p odamlarda bir xil xatoni ko'raman. Odam 10 yil bozorda ishlagan, 7 yil qurilishda yurgan, 5 yil xususiy korxonada ishlagan, lekin rasmiy hujjat yo'q. Ish beruvchi keyin rasmiylashtiramiz degan, lekin keyin korxona yopilgan. Yoki odamning oyligi rasmiy hujjatda eng kam miqdorda ko'rsatilgan, qolgan pul qo'lga berilgan. Bugun bu qulay tuyuladi, soliq kam, qog'ozbozlik yo'q. Lekin pensiya vaqtida aynan shu narsa juda og'ir oqibat beradi. Chunki pensiya tizimi hujjat, staj, rasmiy daromad va to'lovlar asosida ishlaydi. 2026 yildan pensiya bo'lmaydi degan gapni men mutaxassis sifatida shunday tushuntiraman. Odamlarga umuman pensiya berilmaydi degani emas. Bunday gap vahimali va ko'pincha noto'g'ri talqin qilinadi. Asl xavf boshqa joyda. Rasmiy staji yetarli bo'lmagan, ish haqi yashirilgan, hujjatlari tartibsiz, mehnat daftarchasi yoki elektron ma'lumotlari mos kelmaydigan odamlar pensiya tayinlashda qiyinchilikka uchrashi mumkin. Ya'ni pensiya yo'qolmaydi. Lekin ba'zi odamlar kutgan miqdorni ola olmaydi yoki umuman to'liq pensiyaga chiqa olmaydi. Oldin ko'p narsa qog'oz hujjatga bog'liq edi. Mehnat daftarchasi bor, unda muhr bor, rahbar imzosi bor. Demak, odam ishlaganda hisoblanardi. Albatta, o'sha paytda ham tekshiruv bo'lgan, lekin ko'p hollarda asosiy isbot qog'oz edi. Hozir esa raqamlashtirish kuchaydi. Davlat idoralari, soliq organlari, pensiya jamg'armasi, bandlik tizimi va boshqa bazalar o'zaro bog'lanib bormoqda. Bu yaxshi tomoni bilan korrupsiyani kamaytiradi, yolg'on staj qo'shishni qiyinlashtiradi, odamning huquqini himoya qiladi. Lekin yomon tomoni shundaki, hujjati to'liq bo'lmagan odam tizimda ko'rinmay qoladi. Masalan, bir kishi 2005 yildan 2025 yilgacha xususiy do'konda sotuvchi bo'lib ishlagan. Har kuni ertalabdan kechgacha ishda bo'lgan, ombor qabul qilgan, mijoz bilan ishlagan. Lekin ish beruvchi uni rasmiy ishga olmagan, oylikni naqd bergan. Bugun u odam men 10 yil ishlaganman deydi. Insoniy tomondan bu rost. Lekin pensiya hujjatlarida bu 10 yil staj sifatida ko'rinmasligi mumkin. Natijada u pensiya yoshiga yaqinlashganda juda katta zarba oladi. Qanday qilib men ishlaganman-ku deydi. Shuning uchun men bugun sizga aynan shu xavfni tushuntiryapman. Yana bir o'zgarish. Odamlar ko'p ishlaydi. Lekin barqaror bir joyda emas. Kimdir taksida yuradi, kimdir internet orqali savdo qiladi, kimdir ustachilik qiladi, kimdir chet elga chiqib keladi. Bu daromad bor, mehnat bor, lekin rasmiylashtirilmasa, kelajakdagi pensiya uchun foydasi kam bo'lishi mumkin. Ishlashning o'zi boshqa, pensiya huquqini to'plash boshqa. Men buni juda oddiy qilib aytaman. Bugungi daromadingiz qo'rni to'ydiradi. Rasmiy stajingiz esa qarlikdagi noningizni himoya qiladi. Birinchi navbatda norasmiy ishlayotganlar xavotir olishi kerak. Agar siz do'konda, sexda, qurilishda, kafeda, fermer xo'jaligida, uy xizmatida yoki boshqa joyda ishlasangiz, mehnat shartnomangiz bo'lmasa, bu juda xavfli. Bugun oylik olayotgandirsiz, lekin ertaga pensiya hisobida bu yillar yo'q bo'lib chiqishi mumkin. Ish beruvchingiz xavotir olmang, men hammasini hal qilaman desa ham. Og'zaki gap hujjat o'rnini bosmaydi. Ikkinchi guruh oyligining katta qismi konvertda beriladiganlar. Masalan, hujjatda sizning oyligingiz 1 million 200 ming so'm deb ko'rsatilgan, aslida esa 1 million so'm olasiz. Bugun sizga farqi yo'qdek tuyuladi. Chunki pul qo'lingizga tushyapti. Lekin pensiya hisobida rasmiy maosh muhim bo'lishi mumkin. Rasmiy daromad past bo'lsa, kelajakdagi pensiya ham kutilgandan kam bo'lishi ehtimoli bor. Shuning uchun menga naqd bersa bo'ldi degan fikr juda xavfli.
Uchinchi guruh ish joyini ko'p almashtirganlar. Masalan, bir odam 3 yil kollejda ishlagan, 2 yil firmada, 2 yil chet elda, 4 yil fermerda. Keyin yana yakka tartibda xizmat ko'rsatgan. Bunday odamlarda hujjatlarni yig'ish qiyin bo'ladi. Har bir ish joyidan buyruq, shartnoma, ish haqi ma'lumotnomasi, arxiv hujjatlari kerak bo'lishi mumkin. Agar korxona yopilgan bo'lsa, hujjat arxivdan izlanadi. Agar arxivga topshirilmagan bo'lsa, sud orqali isbotlashga to'g'ri kelishi mumkin. Bu ezavaqt asob va xarajat demakdir. 4-guruh chet elda ishlagan fuqarolar. Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, Koreya yoki boshqa davlatlarda ishlaganlar ko'p. Agar siz chet elda rasmiy ishlagan bo'lsangiz, hujjatlar, shartnomalar, ish beruvchi ma'lumotlari, soliq yoki sug'urta to'lovlari bo'yicha dalillarni saqlang. Agar norasmiy ishlagan bo'lsangiz, afsuski, u yillarni pensiya stajiga kiritish ancha murakkab bo'lishi mumkin. Men Moskvada 8 yil ishlab keldim degan gapning o'zi yetmaydi. Qaysi korxonada ishladingiz, rasmiy shartnoma bo'lganmi? To'lov qilinganmi? Shuni ko'rsatish kerak. 5-guruh uy bekalari va oilaviy sabab bilan uzoq vaqt ishlamagan ayollar. Men bu yerda ayollarni alohida ogohlantiraman. Ko'p ayollar farzand tarbiyasi, qaynota-qaynona xizmati. Uy ishlari, oilaviy mas'uliyat sababli rasmiy ishda ishlamaydi. Bu mehnatning o'zi juda katta, lekin pensiya tizimida hamma davrlar avtomatik hisoblanavermaydi. Farzand parvarishi bilan bog'liq davrlar. Ayrim imtiyozli holatlar bo'lishi mumkin, lekin bularni ham hujjat bilan tasdiqlash kerak. Tug'ilganlik guvohnomalari, nikoh hujjatlari, ishga kirish va chiqish buyruqlari, ta'til hujjatlari saqlanishi shart. Birinchi misol. Aziza opa ota 6 yoshga yaqinlashdi. U 1990 yillarda tikuv fabrikasida 8 yil ishlagan, keyin farzandlari tug'ilgan, keyin 12 yil uyda tikuvchilik qilib buyurtma olgan. So'ng 6 yil xususiy sexda ishlagan, lekin sex rasmiylashtirmagan. Aziza opa o'zini 26 yil ishladim deb hisoblaydi. Lekin hujjatda faqat 2 yil ko'rinishi mumkin. Agar farzand parvarishi va boshqa davrlar bo'yicha hujjatlari to'g'ri bo'lsa, bir qismi qo'shilishi mumkin. Ammo uyda buyurtma tikkan 12 yil va norasmiy sexdagi 6 yil isbotlanmasa, pensiya masalasida katta muammo chiqadi. Ikkinchi misol. Rustam aka 6 yoshga yaqin. U haydovchi bo'lib ishlagan. Avval davlat tashkiloti 12 yil. Keyin xususiy transportda 15 yil. Xususiy davrda unga kunlik pul berilgan, lekin mehnat shartnomasi bo'lmagan. Rustam aka, men rulda umrim o'tdi, qanday qilib stajim yo'q bo'ladi deydi. Men unga aytaman, sizning mehnatingiz bor. Lekin uni huquqiy hujjatga aylantirish kerak edi. Agar hozir ham ish beruvchi faol bo'lsa, kech bo'lmasdan shartnoma, buyruq, ma'lumotnoma, to'lov izlarini tartibga solish kerak. Agar ish beruvchi yo'q bo'lsa, masala murakkablashadi. 3-misol. U yosh pensiyaga hali bor deb o'ylaydi. U internet orqali savdo qiladi. Oyiga vaqtni 10 million so'm daromad topadi. Lekin rasmiy faoliyati yo'q, soliq to'lamaydi, hech qanday staj yig'ilmaydi. Bugun Dilshod yaxshi yashashi mumkin. Ammo 25 yildan keyin u pensiya yoshiga yaqinlashganda tizimda rasmiy ish yillari kam bo'lsa, o'sha paytda juda kech bo'ladi. Shuning uchun pensiya masalasi faqat keksalarniki emas. 25 yoshdagi, 30 yoshdagi, 40 yoshdagi odam ham bugun o'z kelajagini qurishi kerak. 4-misol. Muhabbat opa davlat bog'chasida 20 yil ishlagan. Hamma hujjati bor. Oyligi rasmiy, mehnat daftarchasi tartibli, elektron bazada ma'lumotlarimiz. Bunday odam nisbatan xotirjam bo'lishi mumkin. Lekin men baribir tekshirishni maslahat beraman. Chunki ba'zan familiya o'zgargan, pasport almashgan, ishga kirish sanasi noto'g'ri kiritilgan, bir xil xato yozilgan bo'lishi mumkin. Mana shu kichik xato pensiya tayinlash vaqtida katta kechikishga sabab bo'ladi. Agar siz doim rasmiy ishlagan bo'lsangiz, mehnat shartnomangiz bo'lgan bo'lsa, ish beruvchi soliq va majburiy to'lovlarni o'z vaqtida ko'rsatman bo'lsa, hujjatlaringiz elektron tizimda ko'rinsa, siz nisbatan xotirjam bo'lishingiz mumkin. Lekin xotirjam degani tekshirmang degani emas. Men amaliyotda shunday holatlarni ko'rganman. Odam o'tib yil ishlagan, lekin bitta korxona nomi noto'g'ri kiritilgan yoki 1998 yildagi ishga qabul qilish buyrug'i arxivda topilmagan. Yoki ayol turmushga chiqqach familiyasi o'zgargan, eski hujjat bilan yangi pasport o'rtasida bog'lovchi hujjat yetishmagan. Shuning uchun oldindan tekshirish eng arzon va eng to'g'ri yo'l. Yana davlat tashkilotlarida ishlaganlar ko'p hollarda kuchliroq hujjat bazasiga ega bo'ladi. Maktab, shifoxona, bog'cha, hokimiyat, soliq, bank, davlat korxonalari kabi joylarda ish yuritish tartibliroq bo'lgan.
Lekin xususiy sektorda hammasi ish beruvchining mas'uliyatiga bog'liq. Ba'zi firmalar juda tartibli, ba'zilar esa bugun ochilib, ertaga yopiladi. Shuning uchun xususiy sektorda ishlayotganlar har yili o'z ma'lumotlarini tekshirib borishi kerak. Birinchi nozik masala, mehnat daftarchasi borligi har doim ham yetarli bo'lmasligi mumkin. Unda yozuv bor, lekin muht tushunarsiz. Buyruq raqami yo'q. Sana noto'g'ri, korxona nomi o'zgargan bo'lishi mumkin. Bunday paytda qo'shimcha hujjat so'raladi. Odam esa daftarcham borku deb jahli chiqadi, lekin tizim aniq dalil talab qiladi. Shuning uchun mehnat daftarchasi bilan birga buyruq nusxalari, ish haqi ma'lumotnomalari, arxiv ma'lumotlari ham muhim. Ikkinchi nozik masala, korxona yopilgan bo'lsa, hujjatlar yo'qolgan bo'lishi mumkin. Qonun bo'yicha ko'p hujjatlar arxivga topshirilishi kerak, lekin amalda har doim ham shunday bo'lmagan. Agar siz 1990 yillar yoki 2000 yillar boshida ishlagan bo'lsangiz, o'sha davr hujjatlar ayniqsa muhim. Hozir borib surishtiring. Korxona hujjatlari qaysi arxivda, kimning balansida, nomi o'zgarganmi, voris tashkilot bormi? Pensiya yoshiga yetganda arxiv qidirish juda og'ir bo'ladi. Uchinchi nozik masala familiya, ism, otasining ismi va tug'ilgan sana xatolari. Bir hujjatda Abdullayeva, boshqasida Abdullayeva, uchinchisida Abdullayeva Gulnora o'rniga Gulnara yozilgan bo'lishi mumkin. Bu oddiy xato ko'rinadi, lekin huquqiy jihatdan boshqa shaxsdek talqin qilinishi mumkin. Ayniqsa ayollarda qizlik familiyasi va turmushdan keyingi familiyani bog'lovchi nikoh guvohnomasi muhim. Agar ajrashgan bo'lsa, ajrim hujjati ham kerak bo'lishi mumkin. 4-nozik masala. Ishlamagan davrlarning ayrimlari maxsus tartibda hisobga olinishi mumkin, lekin hammasi emas. Masalan, farzand parvarishi, harbiy xizmat, o'qishning ayrim davrlari, nogironlik holatlari, parvarish bilan bog'liq holatlar qonunchilikdagi tartibga qarab bog'lanadi. Men bu yerda har bir odamga alohida maslahat beraman, menga qo'shiladi deb taxmin qilmang. Pensiya jamg'armasi yoki vakolatli idoradan yozma tushuntirish oling. Og'zaki maslahat ertaga isbot bo'lmaydi. 5-nozik masala, minimum pensiya, ijtimoiy nafaqa va mehnat pensiyasi bir xil narsa emas. Ko'pchilik buni aralashtirib yuboradi. Agar odamning staji yetarli bo'lmasa, u umuman daromadsiz qoladi degani emas. Ayrim ijtimoiy qo'llab-quvvatlash turlari bo'lishi mumkin. Lekin bu mehnat pensiyasi bilan bir xil miqdor va bir xil shart degani emas. Shuning uchun baribir davlat beradi deb beparvo bo'lish to'g'ri emas. Mehnat pensiyasi uchun mehnat yo'li hujjatlar bilan tasdiqlanishi kerak. 6-nozik masala. Pensiya yoshiga 1 yil qolganda emas, kamida 5 yil 10 yil oldin tayyorgarlik boshlash kerak. Chunki hujjat topish vaqt oladi. Ba'zan arxiv javobi 11 kunda emas, bir necha oyda keladi. Ba'zan sudga murojaat qilish kerak bo'ladi. Guvohlar kerak bo'lishi mumkin, lekin guvoh bilan ham hamma narsani isbotlab bo'lmaydi. Ayrim hollarda ish haqi ma'lumotisiz pensiya miqdorini hisoblashda muammo chiqadi. Shuning uchun bugun tekshirgan odam ertaga yutadi. Birinchi qadam, shaxsiy hujjatlaringizni tartibga soling. Pasport yoki ID karta, tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargan bo'lsa tasdiqlovchi hujjatlar, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, harbiy bilet, diplom, mehnat daftarchasi, ishga kirish va ishdan bo'shash buyruqlari nusxalari alohida papkada tursin. Men har bir oilaga bitta pensiya papkasi qilishni maslahat beraman. Bu papkaga barcha asl hujjatlarning nusxasini ham qo'ying. Ikkinchi qadam, hozirgi ish joyingiz rasmiy ekanini tekshiring. Ish beruvchidan mehnat shartnomangiz nusxasini so'rang. Ishga qabul qilish buyrug'i borligini tekshiring. Oyligingiz rasmiy hisoblanayotganini biling. Agar sizga shartnoma shart emas deyishsa, bu xavfli signal. Siz muloyim, lekin qat'iy ayting. Menga kelajakdagi pensiya stajim uchun rasmiy hujjat kerak. Bu sizning qonuniy manfaatlaringizga tegishli. 3-qadam, elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. Davlat xizmatlari markazi, tegishli elektron hukumat xizmatlari yoki pensiya jamg'armasi orqali sizning mehnat faoliyatingiz, stajingiz, ish beruvchilaringiz bo'yicha ma'lumotlar mavjudligini aniqlang. Agar internetdan foydalanishni bilmasangiz, farzandingizdan, navbarangizdan yoki davlat xizmatlari markazi xodimlaridan yordam so'rang. Bu uyat emas. Uyat bo'ladigani 60 yoshga yetganda ma'lumotim chiqmayapti deb yugurib yurish. 4-qadam, eski ish joylaringiz bo'yicha ro'yxat tuzing. Qog'ozga yozing, qaysi yillarda qayerda ishladingiz, korxona nomi nima edi, rahbar kim edi, manzili qayerda edi, ishga kirish va chiqish sanalari taxminan qachon edi. Keyin har bir ish joyi bo'yicha hujjat bor yo'qligini belgilang.
Masalan, 1995-2020 maktab hujjat bor. 2002-2006 firma hujjat yo'q. 2007-2020 bozor norasmiy. Mana shu ro'yxat sizga qaysi joyda muammo borligini ko'rsatadi. 5-qadam arxivga murojaat qiling. Agar eski korxona yopilgan bo'lsa, tuman yoki shahar arxiviga, viloyat arxiviga, korxonaning voris tashkilotiga murojaat qilish kerak. Murojaatda aniq yozing. Men falon yillarda falon tashkilotda falon lavozimda ishlaganman. Ishga qabul qilish, ishdan bo'shash buyruqlari va ish haqi bo'yicha arxiv ma'lumotnomasini berishingizni so'rayman. Murojaatni 2 nusxada qiling yoki elektron tarzda yuboring. Javobni albatta saqlang. 6-qadam. Agar ish beruvchi bugun ham mavjud bo'lsa, hujjatlarni hozir oling. Keyin olaman demang. Korxona bugun bor, ertaga bo'lmasligi mumkin. Buxgalter bugun ishlayapti, ertaga ketib qolishi mumkin. Sizga ish haqi ma'lumotnomasi, ish davri haqida ma'lumotnoma, buyruq nusxalari kerak bo'lishi mumkin. Hujjatda korxona nomi, stir, manzil, rahbar imzosi, muhr sana, hujjat raqami aniq bo'lsin. 7-qadam, norasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, rasmiylashish yo'lini izlang. Agar siz ustasiz, haydovchisiz, savdogarsiz, xizmat ko'rsatasiz, onlayn daromad topasiz, yakka tartibdagi tadbirkorlik, o'zini o'zi band qilish yoki boshqa qonuniy faoliyat shakllarini o'rganing. Maqsad faqat soliq to'lash emas, maqsad kelajakda sizning mehnatingiz davlat tizimida ko'rinishi. Buni xarajat deb emas, qarilikdagi xavfsizlikka investitsiya deb qarang. 8-qadam, ayollar alohida e'tibor bersin. Farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, tug'ruq ta'tili, bola parvarishi ta'tili bo'yicha ish joyidan buyruqlar, familiya o'zgarishini tasdiqlovchi nikoh hujjatlari tayyor bo'lsin. Agar qizlik familiyangizdagi diplom yoki mehnat daftarchangiz bo'lsa, uni hozirgi familiyangiz bilan bog'laydigan hujjatlarni yo'qotmang. 9-qadam, pensiyaga chiqishdan oldindan maslahat oling. Pensiya yoshiga yetishingizdan bir necha oy emas, kamida 1 yil oldin pensiya jamg'armasiga yoki vakolatli idoraga borib hujjatlaringizni ko'rsating. Menda qaysi hujjat yetishmayapti deb so'rang. Imkon bo'lsa, yozma javob oling. Shunda sizda vaqt bo'ladi. Arxivga borasiz, xatoni tuzatasiz, sud kerak bo'lsa tayyorlanasiz. 10-qadam, har bir javob va hujjatni nusxalab saqlang. Telefoningizda rasmga oling, flashkaga yoki bulutli xotiraga yuklang. Papkada qog'oz nusxasini saqlang. Hujjat yo'qolsa, uni qayta tiklash ko'p vaqt oladi. Ayniqsa eski davrga oid hujjatlarni asrang. Ba'zan bitta eski buyruq nusxasi odamning bir necha yillik stajini saqlab qoladi. Men odamlar qiladigan eng katta xatoni aytaman, hali vaqt bor deyish. Pensiya masalasi oxirgi kunda hal qilinmaydi. 2-xato. Ish beruvchim yaxshi odam, aldamaydi deyish. Yaxshi odam bo'lishi mumkin, lekin hujjat bo'lmasa, yaxshi niyat yordam bermaydi. 3-xato, mehnat daftarcham bor, boshqa narsa kerak emas deyish. Hozirgi tekshiruvlarda qo'shimcha dalillar kerak bo'lishi mumkin. 4-xato, norasmiy ishlasam ham baribir bir yo'l topar deyish. Har doim ham yo'l topilmaydi, topilsa ham ko'p asab ketadi. Yana bir xato. Faqat pensiya miqdoriga e'tibor berib, huquqning o'zini unutish. Avval pensiyaga huquqni isbotlash kerak, keyin miqdor hisoblanadi. Agar staj yetarli ko'rilmasa, miqdor haqida bahslashishning o'zi qiyinlashadi. Shuning uchun asosiy vazifa ish yillaringizni qonuniy dalilga aylantirish. Hurmatli xalqim, yana bir bor aniq aytaman, vahimaga berilmang, lekin beparvo ham bo'lmang. 2026 yildan pensiya bo'lmaydi degan gapni eshitganingizda, uni shunday tushuning. Hujjatsiz, norasmiy, tizimda ko'rinmaydigan mehnat kelajakda sizni juda qiyin ahvolga solishi mumkin. Pensiya o'z-o'zidan kelmaydi. Pensiya uchun staj, rasmiy ish to'lovlar, arxiv hujjatlari, shaxsiy ma'lumotlarning to'g'riligi muhim. Bugun qiladigan eng to'g'ri ishingiz. Hujjatlaringizni tekshiring, mehnat faoliyatingiz ro'yxatini tuzing, hozirgi ishingiz rasmiyligini aniqlang. Eski ish joylaringiz bo'yicha arxa ma'lumotlarni yig'ing. Ayniqsa 45 yoshdan oshganlar buni kechiktirmasin. Yoshlar esa menga hali erta demasin, chunki pensiya staji yoshlikdan yig'iladi. Agar sizda ham shunday muammo bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi hujjat yetishmayapti? Qaysi yillaringiz stajga kirmayapti? Qaysi idoraga borgansiz? Men keyingi videolarda eng ko'p uchraydigan savollarga alohida javob beraman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing. Yaqinlaringizga yuboring. Kanalga obuna bo'ling. Chunki bunday ma'lumotni bugun bilgan odam ertaga o'z haqini yo'qotmaydi.